Assalomu alaykum akalar, parranda ishqibozlari. Xudo xohlasa 3-partiya jo'jalarimiz ham ochib chiqdi. Xudo xohlasa parranda biznesini boshlaganimizga ham 3 oydan o'tibdi akalar. Xudo xohlasa kimga Andijon qora tovuqlari va jo'jalari kerak bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, Xudo xohlasa yosh jo'jalar yokida mana bunday kattarog'i yokida tuxumga yaqinlari. Xudo xohlasa Andijon qora tovug'ini yoshidan boshlab tuxum yaqinigadir sotuvga e'lon qilamiz. Obuna bo'lib qo'ysangiz, Xudo xohlasa mana bulari ikkinchi partiyasi. Bular ham Xudo xohlasa 25 kunlik bo'lib qoldi. Ha, bulari уже bir oydan o'tgan. 1,5 oyga yaqin. Bularimiz esa inshaalloh tuxumdagilari. Obuna bo'lib qo'ying. Andijon qora tovuqlari, parrandalar kerak bo'lsa, Xudo xohlasa sotuvga oz qoldi, sotuvga chiqaramiz. Like bosib turinglar akalar.